ismim İrode. Yaşım 37'de. Bu kampanyaya kelganimga 1 yil bo'ldi. Men Rossiyaga ishga borib, xo'jayinim bilan palatrit degan kasallar orttirib keldim. 1 yil u yerda pasuda yurdim. Qo'lim shamollatdim, xullas. Har 6 oyda men iglaterapiya shu lichinalarni olib yurdim. Uje qo'lim og'rib, holsizlanib qolaverdi. U hammasi vaqtincha ekan. Uni betga kelgandan keyin uni bildim. Men undan natija oldim. Ham bosh og'riqlarimdan natija oldim, chirpinoy davlanamdan. 3 ta farzandim bor, 3 ta o'g'il. Eng kichkinam farzandimni dunyoga keltirganimda, eng kichkinam 3 yashar. Pochka og'rirdi, ishib ketdimda, tug'ishga qiynalib, 3-sim kesirva bo'ldim. O'sha paytda aytishdiki, bo'ldi, tug'maysizga mumkin emas, agar tug'sangiz yana davlaniya bo'lib qolasiz dedi. Uje men yotolmasdim. Bu yoqqa aylanib yotaman, baribir pochkam og'riydi, bu yoqqa aylanib yotaman, baribir pochkam og'rirdi. Farzand ko'rdim, kasalligim yanada ko'paydi. Hali betga kelmagan edim. Ichakda, oshqozonda shamollashlarim bor edi, jigarda, o't tufagimda. Qornim och paytida ham shu ichaklarim og'rirdi, to'q paytida ham og'rirdi. Hazm jarayonim ham yaxshi emas edi. Nima dedi? Qornim ishardi-da. Bilar bilmay sekin-sekin kasalliklarim yo'qola boshladi. Men bundan esa ham xursandman. Asosan qaysi sinfdan yaxshi natijani sezdingiz? Hammasi bitta palatrimda ozgina qoldi. Palatrimda. Keyin yana yaqinda farzandimda zambruq degan kasallik bor ekan. O'sha qo'lni badaniga toshib ketdi-da yara. Orqasiga chiqqanida 14 yoshli o'g'limda u narsani menga ko'rsatmadi. U ozgina qichib yurgan ekan, keyin menga ko'rsatdi. Shundoq qarasam, shunday katta-katta qizarib ketganda bir qo'rqinchli. Keyin kundan-kunga ko'paya boshladi. Men keyin uni kojinniga bordim, kojinniga bordim, analiz topshirdik. Unda zambruq chiqarib berishdi. Keyin bir varoq bizga lichinni yozishdi. Bu mahsulotni men ichib yurgan edim o'zim. Keyin o'zimizning mutaxassislardan so'radim. Qanaqa kasalligini bilgan bo'lsangiz, emina shu kalsiy bilan davo boshlang. Qani rezultatimiz chiqadi, xudo xolasa dedi. Men astoydil bunga ishondim. Lekin bitta qo'zg'atadi, butun badaniga toshadi dedi. Haqiqatan butun badaniga toshib ketdi. Strashni qo'rqinchli darajada toshdi. Bu jarayon bir 10 kun ichida butun badaniga toshib ketdi-da. Xullas o'g'limda ham natija yaxshi bo'ldi. 20 kunda kuniga boshida bittadan berdim kalsiy. 10 kundan keyin 2 taga o'tdik. Men o'zim ham boshida bittadan, 10 kundan keyin 2 tadan keyin ko'zim qo'shdim. 20 kunda bitta ham yara qolmadi. Hammasi to'kilib tushdi. U joylari dog'-dog' bo'lib qoldi. Sekin-sekin ular ham kamaya boshladi. Uje ozgina qoldi. Xullas xolis bo'ldik u o'g'limnikidan ham, o'zimni ham yaxshiman hozir. Burungiga nisbatan sog'lomligimdan Allohga shukr deyman, avvalambor Alloh. Buni hammaga tavsiya qilaman, faqat kasal emas, buni sog'lom odam ham ichishligini men bu yerda o'rgandim. Xudo xolasa hamma ichsa kasalliklarimiz kamayar ekan. Nima aytadigan bo'lsak, tavsiya qilamiz, haqiqatan ham Yaponiyani nano texnologiyasiz, mana o'zingiz ham tushunib iste'mol qilgan ekansiz. Bizni shu hamkorlikda ishlayotgan shu sedagi Yaponiyaga va o'zimizga birgalikda omad, rivojlanish tilaymiz. Boringlarga shukr.